Absolut qiymatga ega x ning qiymati x 5 bo'lganda va x minus 10 bo'lganda va x minus 12 bo'lgandagi absolut qiymatini toping. Bugungi videomizda biz shu misolni yechishga harakat qilamiz va bir qancha yangi bo'lgan tushunchalar bilan tanishib chiqamiz, ya'ni absolut qiymat o'zi nima va bu misolni biz qanday yechishimiz mumkin. Unda boshladik. Mana bu ko'rib turganingizdek, ikki to'g'ri chiziq bizda absolut qiymatni ifodalaydi, belgisi hisoblanadi desak ham bo'ladi. Umuman absolut qiymat nima degani? Absolut qiymat bizga 0 sonigacha bo'lgan masofa bizda absolut qiymatga teng. Ya'ni hozir buni misol orqali ko'ramiz, bu sizlarga yanada tushunarli bo'ladi. Ya'ni bizda sonlar oqi mavjud. Sonlar oqida bizda 0 ni belgilab olamiz va birinchi qiymatimiz bizda x 5 ga teng ekan. Ya'ni biz absolut qiymat belgisini yozamiz, ya'ni ikki to'g'ri chiziqni orasiga 5 ni yozamiz va bu 5 ning absolut qiymatini toping degan. Va boya aytib o'tganimdek, bu 0 gacha bo'lgan masofa, ya'ni 1, 2, 3, 4, 5, mana ko'rib turganingizdek, 5 soni 0 gacha 5 masofa uzoqlikda turibdi. Shuning uchun absolut 5 ning absolut qiymati bizda 5 ga teng ekan. Ko'rib turganingizdek, ya'ni bu mana shu oradagi masofa absolut qiymatni ifodalaydi. Ana endi kelinglar sizlarga sizlar bilan minus 10 ni ko'raylikchi, sizlarga ancha tushunarli bo'ladi. Ya'ni minus 10 ning absolut qiymati nimaga teng ekan? Videoni shu joyda to'xtatib turing va bu misolni o'zingiz yechishga harakat qilib ko'ring. Unda misolni birgalikda yechishga o'tamiz. Ya'ni absolut qiymat minus 10 ning absolut qiymati nimaga teng ekan? Bu degani, ya'ni biz avval belgilab olamiz, ya'ni 1, 2, 3, 4, 5, ya'ni bu manfiy taraf, chap taraf, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8, minus 9, minus 10. Mana ko'rib turganingizdek, minus 10 sonimiz bizda mana bu yerda turibdi va minus 10 ning absolut qiymati bizda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ya'ni 0 gacha bo'lgan qiymat. Ko'rib turganingizdek, biror sonning absolut qiymati har doim musbat bo'ladi, ya'ni manfiy bo'lmaydi, minusga ega bo'lmaydi, har doim musbat bo'ladi. Bu faqatgina shu 0 gacha bo'lgan masofani ifodalaydi, xolos. Ana endi kelinglar minus 12 ni ko'rsak, eng so'ngida minus 12 ni yozib olamiz. Minus 12 ning absolut qiymati nimaga teng ekan? Mana bu jadvalimizni davom ettiramiz, ya'ni sonlar oqini davom ettiramiz va mana bu yergacha 10 edi bizda, 11, 12 deymiz va minus 12 ni shu yerga yozamiz va uning absolut qiymatini topamiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Minus 12 ning absolut qiymati bizda 12 ga teng ekan.